Ilgarilari Jomboy tumani Polvonariq mahallasida zamonaviy maktabgacha ta'lim dargohi quriladi desa ko'pchilik bu fikrni hazilga yo'yishar edi. Bir yil oldin o'z faoliyatini boshlagan muassasada qishloq yoshlari Interfaol usullar bilan bilim olishmoqda. Shu kungacha biz o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotimizda qilinish kerak bo'lgan yuklatilgan barcha vazifalarni sidqidildan vijdonan bajardik. Nasib bo'lsa bundan keyin ham xalqimizning ishonchini, shu yerdagi tarbiyalanuvchilarimizning ota-onalarining ishonchini oqlashga harakat qilamiz. Bog'cha tashkil qilinganligining 1 yilligi munosabati bilan bu muassasada qishloq yoshlari uchun homiylar ko'magi bilan kutubxona tashkil etildi. Bizda kutubxona ochildi, bog'cha bor, xonalarimiz yaxshi. Ingliz tili kiryapti. Kutubxonaning ochilishi yurtboshimiz ilgari surgan 5 tashabbus doirasidagi tadbirlarga ulanib ketdi. Bir yil mobaynida ko'p yutuqlarga erishdi. Bolalarni tayyorlab, har xil musiqa, ingliz tili, rus tillarga tayyorladi. Bolajonlar tomonidan tayyorlangan konsert dasturlari yig'ilganlarga birdek manzur bo'ldi. Bugun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.